لشوكر وبن هدف الاول راشيدوف ذناها ما شريفوف في البيت شبرودا سكند علي بايف Assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan sportsuz kuzatuvchilari. E'tiboringizga yangi loyiha taqdim etishni maqsad qildik. O'zbek futbolida qiziqarli mavzular bisyor. Ulardan biri legionerlar mavzusidir. Siz Superligamizning markaziy o'yini turgan paytda Shomurodov ishtirokidagi uchrashuvni tomosha qilishga shoshilishingiz turgan gap. Shuning uchun biz legionerlarimizda nima gap nomli loyihani e'tiboringizga havola qilishni maqsad qildik. Qo'llab-quvvatlashingiz bilan ko'rsatuvimizning birinchi sonini boshlaymiz. Mavsumni Roma klubida boshlagan yulduzimiz o'rtoqlik uchrashuvlarida o'zini yaxshi tomonlarini ko'rsatdi va gollar muallifiga aylandi. Shuningdek, Yevropa Konferensiyalar Ligasi doirasidagi Trabzonspor jamoasiga qarshi bahsda ham gol plus assist muallifiga aylandi. Bu orqali Shomurodov bosh murabbiy Mourinho hamda rimlik muxlislar e'tiboriga tushdi. Saudiya Arabistoni grandi safiga borib qo'shilgan Masharipov ichki chempionatning ilk turida muvaffaqiyatli harakat qildi. Biroq ikkinchi turda u va jamoasiga omad kulib boqmadi. Chempionatning o'rtamiyona jamoasi Al-Faysalidan 1-2 hisobida mag'lub bo'lgan poytaxtliklar safida Jaloliddin 84 daqiqa harakat qildi. Shukurov Sharja bilan amaldagi shartnomasini 2023 yilga qadar uzaytirgani haqida xabar bergan edi. Bir tomondan bu ijobiy holat. Biroq faoliyatini Yevropa yashil maydonlarida davom ettirishga yetarli potensialga ega bo'lgan hamyurtimiz Arab diyorida uzoq vaqt qolib ketishi ham yaxshi emas. Legionerimiz chempionatning 3-chi turi doirasidagi Al-Wasl jamoasiga qarshi o'yinni ham asosiy tarkibda boshladi. Mazkur bahsda sharjaliklar 3-2 hisobida g'alabaga erishdi va ayni damda 100%lik natija bilan turnir jadvalida peshqadamlik qildi. Ufaga qaytgan Ostonning debyuti omadli chiqdi deya olamiz. Boisi boshqirdistonliklar amaldagi chempion Zenit bilan 1-1 hisobida durang o'ynadi. Bellashuvni zaxirada boshlagan vakilimiz 75 daqiqada o'yinga qo'shildi va qariyb 20 daqiqa harakat qildi. Uning maydondagi o'yiniga e'tibor bersak, keyingi uchrashuvlarda asosiy tarkibga tushishidan umid qilishimiz mumkin. Qanvon tarkibida harakat qilayotgan Rustam Ashurmatov jamoasi bilan ketma-ket 2 o'yinda g'alaba qozondi. Tegu klubiga qarshi bahsda legionerimiz to'liq harakat qildi va jamoasi mudofasidagi tartibga javob berdi. Qanvonliklar darvozasi 2-chi o'yindirki dahlsiz qolmoqda. Bunda ham yurtimizning ham munosib o'rni bor. Tejonda faoliyat olib borayotgan Ikrom Aliboyev yangi jamoasining almashtirib bo'lmas futbolchisiga aylanib oldi. Uning klubi ketma-ket 6 o'yindan beri g'alaba qozonib kelayotgan bo'lsa, Ikrom so'nggi 7 bellashuvning barchasida to'liq harakat qildi va bitta gol muallifiga aylandi. Umuman olganda Tejon va Aliboyevning ishlari joyida. Sondan vakil hisoblangan Iskandarov jamoaga to'liq kirishib keta oldi deyish mushkul. Lekin quvonarli jihati u har bir uchrashuvda maydonga tushmoqda. Koreya chempionatining o'rtamiyona jamoasi hisoblangan klub so'nggi turda favorit Chumbuk bilan durang o'ynadi. Iskandarov 86 daqiqada zaxiradan maydonga tushdi. Potensiali baland bo'lgan himoyachimiz Doston Tursunov Chunzin Lianzhan Atletik safida so'nggi tur uchrashuvini yomon o'tkazmadi. Garchi jamoasi imkoniyatni boy bergan bo'lsa-da, legionerimiz gol urishga muvaffaq bo'ldi va haqli ravishda turning ramziy jamoasidan o'rin egalladi. Shenchjen jamoasi maydonida kechgan bahs mezbonlarning 2-1 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Qozog'iston yashil maydonlarida o'zini ko'rsatayotgan legionerimiz ketma-ket o'yinlarda gol urishga muvaffaq bo'lmoqda. So'nggi o'yin Qizilchar jamoasiga qarshi kechgan bellashuvda Tobol Igor Sergeyevning yagona goli evaziga g'alaba qozonishga muvaffaq bo'ldi. O'z ishini uddalagan Igor 67 daqiqada zaxiraga olindi. Paxtakor tarkibida yarim mavsumni o'tkazgan Sardor Rashidov o'z omadini Arab diyoridan izlashga qaror qildi chog'i Kuvayt SK klubiga yo'l oldi. Jamoasi bilan mavsum oldi o'rtoqlik uchrashuvlarida ishtirok etayotgan vakilimiz Dohaning Al-Ahli klubiga qarshi o'yinda gol urdi. Undan oldin bo'lib o'tgan 3 nazorat uchrashuvida Sardor o'z hisobiga bitta gol yozdirib qo'yishga muvaffaq bo'lgandi. Umid qilamizki, biz bilan ketkazgan vaqtingizga achinmadingiz.
sportsiz e'tiboringizni qadrlaydi va aynan siz uchun ishlaydi. Salomat bo'ling.